OKMK futbol klubi ayollar jamoasi navbatdagi g'alaba bilan o'z muxlislarini xursand qilishdi. 18-19 iyun kunlari yurtimiz stadionlarida ayollar oliy ligasi 13-chi tur o'yinlari bo'lib o'tdi. Bahslarning 1-chi kunida murabbiy Ilhom Xanjariyev boshchiligidagi OKMK Women jamoasi mehmonda Bunyodkor qizlari bilan to'p surishdi. O'yin hisobi uchrashuvning 10-chi daqiqasida ochildi. Feruza Turdiboyevaning burchakdan uzatgan to'pini Aygerem Otenazarova darvozaga yo'llab, 1-chi gol muallifiga aylandi. Futbol bahsining 18-chi daqiqasida hujumchi Setora Takabayeva to'pni aniq darvozaga yo'llab, hisobni ishonchli ko'rinishga keltirdi. Uchrashuvning 24-chi va 32-chi daqiqalarida Rushaniya Safina 2 bora Bunyodkor Women darvozasini ishg'ol etib, dublga erishdi. Birinchi bo'lim 0-4 hisob bilan OKMK Women foydasiga yakunlandi. O'yinning 63-chi daqiqasida Leyla Oraniyazova ikkinchi sariq va shunga mos ravishda qizil kartochka olib maydonni tark etdi. Biroq OKMK Women qizlari son jihatdan ozchilikda qolgan bo'lsa-da, gollar seriyasini davom ettirishdi. 67-chi daqiqada Leyla Rustullayeva Olmaliq jamoasi hisobiga yana bir ochkoni yozib qo'ydi. Uchrashuv yakunida Asalxon Aminjanova poytaxt jamoasi darvozasiga 6-chi golni urdi. Yakuniy hisob 0-6. OKMK Women jamoasi qimmatli 3 ochkoni qo'lga kiritdi. 17 iyun kuni OKMK futbol klubi erkaklar jamoasi ham Toshkent shahrida olimpik futbolchilarini mag'lub etishgan edi. O'yindagi yagona gol Xurshid G'iyosov tomonidan uchrashuvning 82 daqiqasida kiritildi. 11 o'yin natijalariga ko'ra OKMK futbol klubi turnir jadvalining 1 o'rnida turibdi. Eslatib o'tamiz, jamoaning navbatdagi futbol bahsi 21 iyun kuni bo'lib o'tadi. Ayollar jamoasi esa 26 iyun kuni o'z maydonida Bunyodkor qizlari bilan to'p surishadi. Barcha sport muxlislarini murosasiz uchrashuvlarni tomosha qilishga taklif etib qolamiz.